Uchamiz. Давай. Yo'q. Uchamiz, hech uchamiz. Ya, bu menga tegma, men Ya, uchaylik. Uchaylik. Go, go, San uchasanmi? Ketdi. Voy, voy. Ketdimi? Ketdi. Nigor. Go, go. Asad. Yo. O'zi uchursin, Nigorim, man ketaman. Sevinch, har gal mani mashinamga o'tirsangiz, mendan ochki so'raydi. Bugun siz uchun Uzum marketdan takoy ochki zakaz qilib olib keldim. Quyoshli kunda mazza qilib taqishingiz uchun. Agar To'g'ri. 100% keyin ana. Oo, qalay? O'zgacha kiyimi qara. Voy, voy, voy. Agar yana bir narsa kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Uzum marketdan zakaz qilsangiz, zakaz qilsam. sizga yaqin punktiga olib kelib berishadi. Qara, lekin bunda uchaman. Bu boshqachada. Bo'l, san ham zami? Man har doim. Man уже готовman, ketdim. Ay, oyog'im! Ay, belimni yomon urdim. Hammaga to'g'ri keladigan, ha? Midlak takoy, ha? Ha, sen! Sevinch Shumaxer не только Oybekda, avtodromda ham. Ay, urma! Bo'l. Bo'l, ay, yo'q, ketamiz. Ketamiz, bo'l. Yetadi.